Assalomu alaykum do'stlar. Kinomaniyaga xush kelibsiz. Bugun e'tiboringizga 2017-yilda suratga olingan Yovvoyi hikoya nomli juda qiziq filmni taqdim etamiz. Qulayroq o'rnashib oling va men boshladim. Elena ismli ketvorgan opacha telefonda qandaydir yigit bilan vaqtib uchrashishga kelishib, Madrid ko'chalarida sayr qilmoqda. Kutilmaganda qizning oldiga kelgan lo'li ayol unga qandaydir daraxt novdasini berib, undan buning o'rniga nimadir berishini kutadi. Biroq Elenaning no'xatday miyachasiga bu yetib kelmaydi va suhbatni davom ettiradi. Lo'li ayol esa zaxirasidagi borinki yomon so'zlar bilan uni la'natlaydi. To'satdan qizning telefoni quvvati tugaydi va yon atrofga qaragach, ortida kichik bar borligini ko'radi. Ichkarida esa chilli soqol voy, achib yotgan bo'mish va mayda tadbirkorlar o'tirishgandi. Bularning hech biri Yelena xonning uriviniga to'g'ri kelmasdi, biroq boshqa yo'li qolmagan qiz ichkariga kirishga majbur bo'ladi. Kofe buyurgan qiz barmendan zaryadchik so'raydi, u esa bir uyum chalkash simlarni keltiradi. Elena va barmen to'g'ri keluvchi simni topishga urinishayotgan vaqtda kafega og'zini qo'li bilan berkitayotgan qandaydir barzangi kirib keladi. Tinmasdan yo'talayotgan erkak to'g'ri hojatxonaga kirib ketadi. Bar egasi bo'lmish Ambar ismli ayol esa hech nima buyurtirmasdan turib hojatxonadan foydalanish mumkin emasligini aytadi va xizmatchisiga u hech nima buyurtma qilmaguncha barzangini chiqarib yubormaslikni buyuradi. Barda shovqin-suron boshlanadi. Kimdir muammosini aytib dardini dasturxon qilsa, kimdir esa buyurtmasi kelmaganligini aytib qichqiradi. Xo'randalardan birining bundan jahli chiqadi va bar egasi yoki yordamchisi unga xizmat qilishidan bosh tortib, u yerdan chiqadi. Shu onda kutilmaganda ko'chadan o'q ovozi eshitiladi. Eshik oldiga kelgan xo'randalar hozirgina bardan chiqqan erkak yerda yotganligini ko'rishadi. Sarosimaga tushgan odamlar eshik oldiga yig'ilib olib, u qayerdan otilganligini aniqlashga harakat qilishadi, biroq shu onda ko'chada ham suv quygandek jimjit bo'lib qoladi. Barmen politsiyaga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'ladi, biroq bino ichida aloqa ishlamasdi. Soqolvoy esa nimalar bo'layotganligini hammadan kech tushunib yetadi. U ham qolganlarga endi qo'shilgandi hamki, xo'randalardan biri yerda yotgan odamga yordam bergani chiqadi, biroq u ham ko'chaga chiqishi bilan kallasidan barkashdek teshik ochib qo'yishadi. Nima bo'layotganligini tushunmagan odamlar yerda yotib olishadi. Kutilmaganda bo'mish ham tashqariga chiqishga qaror qiladi, biroq Ambar uni fikridan qaytarib, nima qilishlarini hal qilmagunlargacha kutib o'tirishni so'raydi. Otishma haqida qandaydir yangilikni eshitishga umid qilgan odamlar televizorni yoqishadi, biroq televideniyada doimgidek har xil ko'rsatuvlar qo'yilgandi, biroq shahardagi qotillik haqida bir og'iz ham gapirishmayotgan edi. Trinya ismli xo'randalardan biri ortiga qarab hayratga tushadi. Sababi boyagina o'ldirilgan odamlarning jasadlari g'oyib bo'lgandi. Ular televideniya haqida bahslashayotgan vaqtda kimdir jasadlarni olib ketib, ularning izini ham qoldirmagan edi. Ichkaridagilarning asablari taranglasha boshlaydi. Har kimga bitta so'z ham ortiqchalik qiladi va natijada shusiz ham notanish bo'lgan odamlarning munosabatlari yanada chigallashadi. Tortishuv chog'ida odamlar bu ishga aloqadorlikda bir-birlaridan shubhalanishni boshlashadi. Ulardan biri bu yerga portlovchi moslama o'rnatilgan bo'lishi mumkinligini ta'kidlaydi. Soqolvoy sumkasini stol ostiga yashirayotganligini payqab qolgan tadbirkor aynan uning sumkasida bomba bor deb hisoblab, uni qo'lga olishni tashkillashtiradi. Biroq uning ichidan yigitni boy odamga aylantirishi mumkin bo'lgan qattiq disk chiqadi xolos, ammo undan endi parchalar qoldi xolos. Bundan so'ng odamlar tadbirkorga e'tibor qaratishadi. Unda ham g'alati diplomat bor edi. Erkak bunga qarshilik qiladi, biroq diplomatni tortib olib uni ochishni uddalashadi. Uning ichidan esa bir talay qizlarni branijileti chiqadi. Tadbirkor ayni shu branijiletlarni sotish bilan shug'ullanardi. Ularning diqqatini hojatxonadan chiqayotgan shovqin chalg'itadi va biroz oldin u yerga kirib ketgan barzangi haqida eslab qolishadi. Eshikni buzib ochishgach, ichkaridagi barzangi deyarli hushsiz holda unitazni quchoqlab yotganligini ko'rishadi. Ahvoli bundan-da yomonlasha boshlagach, uni zalga olib chiqishadi va u o'zini g'alati tuta boshlaydi. Barzangining ko'zlari yorilib ketguday ishib oqrangga kiradi, yuzi esa ishtahani buzguday darajada badbasharalashib ketadi. Erkak yiqilishidan oldin unga teginish mumkin emasligini aytib ogohlantirishga ulguradi. Kutilmaganda bar yonidan yuk mashinasi o'tadi. Buni ko'rgan barcha ozod bo'lish ilinjida unga qo'l siltab, haydovchidan yordam so'rashni boshlashadi. Biroq mashinadan tushgan niqob taqqan odamlar o'zlarini kafedagi odamlarni ko'rmayotganday tutib, bar eshigi oldiga g'ildiraklarni tashlab, ularni yoqib yuborib yana ortilariga qaytib ketishadi. Nihoyat televideniya orqali Madriddagi holat haqida xabar qilishni boshlashadi, biroq unda faqat shaharning bir qancha joylarida sodir bo'lgan tasodifiy yong'in haqida so'zlashadi. Barzangining telefonini olgan Elena va Nacholar undagi galereya
miyani ochib, uning harbiy bo'lganligini va yaqindagina Afrikadan qaytib kelganligini tushunishadi. Biroz o'ylab olgan xurrandalar u o'zi bilan qandaydir virusni olib kelgan va endilikda hukumat u bilan aloqada bo'lgan barchani o'ldirmoqda degan to'xtamga kelishadi. Ular yanada qattiq sarosimaga tushishadi va ikki guruhga bo'linishadi. Jasadga teginganlar va uning yoniga ham bormaganlar. Natijada Ambara jasadga tegingan barchani o'zi va ikkita mijozini xavfsizlikda saqlash uchun yertolaga jo'natadi va ilotsiz qolgan odamlar endi nima qilishlarini bilmasdan yertolaga jo'nashadi. Pastga tushgach, kanalizatsiyaga olib o'tuvchi kichik teshikni ko'rishadi va bu ularning yagona imkoniyatlari ekanligini tushunishadi. Birinchi bo'lib ko'ngilli bo'lgan bomj ustiga o'simlik yog'ini sepib, chiqqan joydan ham tor bo'lgan teshikdan o'tishga urinadi. Biroq buni foydasi bo'lmaydi. U tiqilib qoldi. Trina to'satdan o'zini yomon his qilishni boshlaydi, biroq yuqoridan g'alati shovqin va otishma ovozlari kelishi bilan jag'ini yumishga majbur bo'ladi. Birozdan so'ng shiftdan tutun sizib chiqishni boshlaydi va ular kafening yona boshlaganligini tushunishadi. Tutundan dimiqib qolmasligi uchun erkaklar bomjni teshikdan chiqarib olishga harakat qilishadi. Hammasi tinchigach, Satur yon atrofga qarash uchun sekin lyukni ko'taradi va yuqoriga chiqib olishgach, kimlardir kirish eshigini pechatlayotganligini ko'rishadi va eshikdan chiqish imkonsiz ekanligini tushunishadi. Yonib kul bo'lgan jihozlar orasidan telefon ovozi eshitiladi. Barzangining telefonini topgan Elena undagi xabarlarga kiradi va uni o'qishgach, uning nima bilandir og'riganligini va kafedagi tualetga o'ziga antidot urish uchun kirganligini bilib olishadi. Xabarlarda yana uning yonida bir qancha antidotlar borligi yozilgandi. Odamlar virusning ilk alomatlari paydo bo'lmasdan oldin o'sha antidotlarni topib, uni qabul qilishlari kerakligini tushunishadi. Satur jasadni ko'zdan kechiradi, qolganlar ham barzangining jasadi oldiga yig'ilib, baloni ham topolmay turishganda, dorini uning cho'ntagidan emas, aksincha hojatxonadagi sumkadan izlash kerakligini tushungan bomish dorilarni topib olgan edi. Tabiiyki, bomish dorilarni berishdan bosh tortadi. Sababi bu yerda 5tasi uchun 4ta doza bor edi xolos. Shu sabab hech nimasiz qolmasligi uchun birinchi ukolni o'ziga urishga qaror qiladi. Janjal vaqtida doza solingan qolba podvalga tushib ketadi va barcha bomishni tinchlantirishga harakat qilayotgan vaqtda Trins qimmatbaho dorilarni olish uchun pastga tushadi. Biroq qo'llari bintlanganligi sabab u ham qolbani kanalizatsiyaga tushirib yuboradi. Nima qilishni o'ylashga yig'ilgan odamlar u yerga baribir ham tushishlari kerakligini tushunishadi, biroq buning uchun anchagina ozg'in odam kerak edi va barcha Elenaga nazar soladi. Qiz ham o'simlik yog'iga cho'milgach, uni kuch bilan teshikka tiqishadi va pastga tushgan qiz qolbani topadi, biroq antidotlar ungacha yetib kelmasligi va uni bu yerdan hech kim olib chiqmasligini tushungach, ularni berishdan bosh tortadi. Yuqoridagilar uning oldiga qanday tushishni muhokama qilishayotgan vaqtda qiz o'zini sug'urta qilish uchun qolbalarini yashirib qo'yadi. Ma'lum bo'lishicha kanalizatsiya darchasini sindirish juda oson ekan. Endilikda bu barkashday teshikka fil ham bemalol sig'a olardi. Biroz o'tib dori haqidagi tortishuv yanada kuchayishni boshlaydi, sababi qolgan 3ta dorini 4taga bo'lish lozim edi. O'ziga dori urgan bomish ham quduqqa tushadi, biroq bu tortishuvning unga qizig'i bo'lmaganligi sabab tezda ko'zdan g'oyib bo'ladi. Qahrotiga mingan sheriklar kerakli gap topolmay qolishadi va Satur Triniyani qattiq xafa qiladi. U hammaga uning g'irrom o'yinchi ekanligini va katta pul yutish umidida o'yin avtomatlarini buzib yurishini ma'lum qiladi. Ayol oldiniga o'zini oqlashni boshlaydi, biroq qaysidir onda hammasini tan olib, qurolni qo'liga oladi va qolganlar uni ko'rmasliklari uchun ko'zdan pana joyga jo'naydi. Biroz o'tib o'q ovozi eshitiladi. Endi esa u qo'l hammaga yetardi. Elena erkaklarni qo'lbalarni yashirib qo'ygan joyga olib keladi va xuddiki shu bilan hammasi tugaydigan degidi. Biroq tangalar ovozi ularni chalg'itadi. Ular ovoz kelayotgan joyga yo'l olishadi va ko'zlarga tanga qo'yilgan Trinetning jasadini ko'rishadi. Uning oldigacha tangalardan yo'la kasalgandi, bu tangalarni esa tomi ketishni boshlagan bomish tashlab chiqqandi. Uning rejasi bo'yicha qilgan ishlari uchun javob berishi kerak bo'lgan odamlar yuqoriga chiqmasliklari kerak edi. U bir zarba bilan Saturdan xalos bo'ladi va qolgan juftlikni taqib qila boshlaydi. Biroq xayriyatchi Elena quduqqa qayerdan nur tushayotganligini ko'radi va eski zina tomonga yuguradi. Taqibchidan qochayotgan Nacho ham qizning ortidan ko'tariladi. U esa ursur vaqtida shpritsdan ayriladi. Ular lyukkacha yetib kelishadi, biroq tashqariga chiqishga ulgurisha olmaydi. Bomish Nachoning oyoqlaridan tortadi. Qo'lidan hech nima kelmasligini tushungan Nacho esa qizga shpritsini berishga ulguradi xolos. Qiz bir amallab lyukning temir qopqog'ini ko'tarib tashqariga chiqib oladi. Ko'chadagi odamlar sassiq kanalizatsiya qudug'idan bir ahvolda chiqib kelayotgan Elenaga hayrat ko'zlari bilan qarashadi. Faqatgina bir ayol qizga o'z paltosini beradi. Elenani nimagadir aralashib qolgan deb hisoblagan boshqa hech kim unga yordam qo'lini cho'zmaydi. Ko'rinishi bir ahvolda ekanligi haqida o'ylamayotgan qiz uning hayotini barbod qilgan dahshatli bar yonidan o'tarkan, bugun ertalab uchrashishlari kerak bo'lgan yigitni ko'rib qoladi. Tamom. Qani ma'no? Bilmadim. Ma'no ishtonning ichiga kirib ketdi.
Dostlar, shunday bo'lsa-yam tomosha qilganingiz uchun rahmat. Film haqidagi fikrchangizni kommentariyada yozib qoldiring, videochaga like bosishni va kanalchaga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi sahnalarda uchrashguncha, xayr.